Do'stlar, Forever Life kompaniyasiga ajoyib, mo'jizaviy 9 xil mahsulotlarimiz kirib keldi. Birinchi bosqich Olen gidrofil yog'i. Makiyaj va SPFni eritib tozalaydi. Terini quritmasdan yumshatadi va oziqlantiradi. Silk Face ikkinchi bosqich yuz yuvish ko'pigi. Kundalik tozalash vositasi terini quritmasdan yumshoq tozalaydi. Namlik va quruqlikni saqlab turadi. Sezgir teri uchun mos. Uchinchi qadam Renaissance Toner. Tozalashdan keyin teri balansini tiklaydi, kuchli namlantiradi, keyingi parvarishga tayyorlaydi. Essence yuz uchun zardob. Teri himoya to'sig'ini tiklaydi, chuqur namlantiradi, terining tarangligini oshiradi. Renaissance Mask yuz uchun niqoblar. Yuzingizni namlantiradi, yorqinlashtiradi va taranglik baxshida etadi. Aurora kunduzgi krem. Namlantirish va tabiiy yorqinlik, tashqi omillardan himoya, makiyaj ostida qulaylik. Sunset tungi krem uyqu vaqtida terini tiklaydi, oziqlantiradi va taranglikni qo'llab-quvvatlaydi. Yumshoqlik va qulaylik beradi. Velour qo'l kremi qo'l terisini oziqlantiradi va yumshatadi, quruqlikdan himoya qiladi. Teri baryerining tiklanishini qo'llab-quvvatlaydi. Biz 230 yildan buyon faoliyat yuritayotgan tajribali Jinsitan tashkiloti bilan hamkorlikda ish faoliyatimizni olib bormoqdamiz. Mahsulotlarimiz ISO, GMPC, halal sertifikatlariga ega. Biz tanlangan sifatli mahsulotlarni tanlaymiz. Forever Life sizni teringiz parvarishi haqida qayg'uradi.